Vayner Ozod Xurramovni 14 ming AQSh dollarga o'xlatishdi. U ko'zida yosh bilan hammaga murojaat qildi. Batafsil o'zidan eshiting. Men sizlarga xos polnisiga gapirib beraman nima bo'lganini. Karoche, menga aytishdi, shu bu programma butun dunyo ishlatadi va bu ishonchli. Xo'p. Men bu programmani skechat qildim. Skechat qilganimdan keyin Toshkentdan turib, men bu Dubaydagi uyi bron qilish uchun men pul to'ladim. Chunki pul to'lamasangiz, u uy bronga kirmaydi, boshqasi olib ketib qoladi. Men aytdim, "Okey, to'ladim." I u programmadan katurimni oldingi istoriyamda qo'ydim-ku, RB. Turimni oldingi istoriyamda qo'ydim-ku, RB. O'shanda qo'ygan programmadan ot u yozadi sizni anaqangizga lichkangizga yozadi, o'sha programmani lichkasi bor, yozotdi menga, "Salom, sen uyib anaqa qilibsan, bron qilsan, tudim-sudim, bu mani WhatsApp nomerim, menga yoz, ili sen ber WhatsApp nomering." Xo'p, WhatsApp nomerimni beryapman. I WhatsAppdan yozotdi menga, "Pasportingni jo'nat." I pasportimni jo'natdim, hamma narsamni ko'rsatdim. I aytdi, "Ha, sandan haqiqatdan menga pul tushgan," deyapti. "Tekshirdim," deyapti. "Bo'ldi. Faqat senga bitta iltimosim kirdim," deyapti. "Bo'ldi. Faqat senga bitta iltimosim bor," deyapti. "11-chi kuni," deyapti, "kirgin," deyapti anaqaga. 11-chi chisloda sen kirgin uyga. Men aytaman, "Nimaga 11-chi chisloda kirishim kerak? Men 5-chidan kirishim kerak, chunki men uchib boraman," desam aytdiki, "Yo'q, sababi men," deydi, "mana sandan oldin kirganlar deyapti, uyimni mebelini buzgan, prostinalarni dabdala qilib tashlagan, короче, yengilashim kerak." Men aytaman, "Xo'p, mayli," deyapman. I u aytadi, "Senga deyapti 2300 dollar men qaytarib beraman, chunki sen shuncha oldin kirganlar deyapti, uyimni mebelini buzgan, prostinalarni dabdala qilib tashlagan, короче, yengilashim kerak." Men aytaman, "Xo'p, mayli," deyapman. I u aytadi, "Senga deyapti 2300 dollar men qaytarib beraman, chunki sen shuncha muddat otelda turasan," dedi. Men aytaman, "Insofli odam ekan," dedim-da. Xo'p, deb otelga keldim, yozishyapmiz. Men aytaman, "Sen menga manzil tashlashing kerak," desam, aytadi, "Senga bir kun oldin tashlayman," deyapti. Men aytdim, "Xo'p." Kecha yozganman unga, yozmayapti. Bugun ertalab yozganman, yozmayapti. Men shu bilan blokka tiqib qo'ydim WhatsAppdan. Tupa prosta blok etib qo'ydim. Tupa prosta. Men hozir politsiyaga bordim. Politsiyaga aytyapman, "Mana shunaqa voqea bo'ldi." Politsiya menga vopros beryapti. "Sen pulni qayerdan to'lading? Dubaydan turib to'ladingmi?" deyapti. Men aytdim, "Yo'q, O'zbekistondan turib to'ladim," dedim. "Unda senga yordam berolmaymiz," dedi. I men aytyapman, "Ibu, sen pulni qayerdan to'lading? Dubaydan turib to'ladingmi?" deyapti. Men aytdim, "Yo'q, O'zbekistondan turib to'ladim," dedim. "Unda senga yordam berolmaymiz," dedi. I men aytyapman, "Ibu programma," deyapti, "Dubayga tegishli programma emas. Biz senga yordam berolmaymiz, chunki sen pulni O'zbekistondan turib to'lading, bu odam emas," deyapti. Men aytdim, "Xo'p." Prosta alam qotgani 14 ming dollar pul. I bu bu o'z vobshe-da Dubayga kelishim menda juda ham bir boshqacha bo'ldi. Haqiqatdan yengitdan tug'ilish, как будто yengitdan prям абсолютно всё ноldan boshlanyapti. Mana shu 14 ming dollar yiqqan pulim bu mani oxirgi pulim edi. Naqd 6 ming olib keluvdim. Bir ikkita pullarim bor edi u Toshkentda, то есть yig'ib olib mana shunaqa qilish kerak edi. Men aytdim, "Men mayli, tavakkal, Dubayda nimadir bo'lib qoladi," deb keluvdim. Просто 14 ming dollar hamdan qiynalib topganman-da. Hamma biladi o'zini peshonasidan o'tganini. Boshimizda deb bor ekan, eng hozir eng alamli qilayotgani, mani qo'limda hozir 1800 dollar pul qolgan. I men hozir onam, opam, svanjor, men ko'chada qolib ketishimiz mumkin. Chunki otelga tursak только 2-3 kun tura olamiz bu pul bilan. Hech qachon bu gapni aytaman deb umuman o'ylamagandim, hech qachon. Uyat bo'lsa ham aytaman, просто уже biz check out qilishimiz kerak уже hozir oteldan. Men yordam so'ramoqchiman sizlardan. Keyingi istoriyada men o'zimni kartamni qo'yaman.
Agar kimni qo'lidan kelsa, visa kartam bilan o'zbek kartamni qo'yaman, so'mam visa ham bo'ladi. Kimni qo'lidan kelsa, menga yordam bersanglar, juda ham xursand bo'lardim. Ya'ni obshi podpishklarimni hammasi 10 ming so'mdan tashlasa ham juda katta pul bo'ladi. Biz xudo xolasa bu yoqda problemalarni hal qilamiz. Hammaga rahmat.